Voy! Salom do'stlar, bugun sizlar bilan Robloxda eng ko'p o'ynalgan parkurni o'tib ko'ramiz. Mana bir-birimizni ikki to'g'ri olsak bo'lar ekan. Mana bu yerda bir bolam ikki to'g'ri oldi hozir. Nima qilmoqchi? Hay, iflas! Istadim ben de uçarım. Ho, balam. Bir açık kaldı. Olib chiqib qo'ydim. Yo'q, endi uni uchadan ishlatmangdan kim tezroq chiqarib qo'yapti ko'ra. Şimdi bu sefer kino öldüreme. Ko'ramiz. Bola orzusi-da shunaqa. Har parkurda men yutganman bolani. Buradan ben sana kino Ulan Bemalol. Bemalol. Ulan bu arada. Do'stlar, hali video oxirida ko'rasizlar. Men halol mehnat qilib yuqoriga chiqaman. Men bu yerda sariq uchadigan savollardi. Parkurni men bir marta o'ynab ko'rgandim. Menga yoqib qolmadi shuncha videoda. Keyin do'stlar, kommentariyaga like, obuna bosib, kommentariyaga Roblox nicklarini yozib qoldirsangizlar, sizlarga друзья tashiyman. Keyin el obunachi bo'lgandan keyin bizda stream olamiz, jonli efir. Bizda ham o'shadigan bor. Men nima qilmoqchiman bilasizlarmi? Hali Umidbek narigi xonada mikrofon orqali gaplashib turibmiz-da. Hozir men Umidbek kattasiz. Ben mi? Ha, Ne yaptı? Yürütmen de. kattasiz, kattasiz. Ayting. Ben mi? Yok altına. Pastga tushingda. Do'stlar, hali Umidbek pastga tushganda olib otib yubormoqchi edim. Hozir meni olib ketdirdilar. Siz turib turing. Kim olib ketdi do'stlar? Dahshat o'yin ekan bu. Meni ham otib yuboryaptilar. Uçacağım bilan tirik kaldı. Do'stlar, sizlarda mana bunaqa voice chat bormi? Mana bunaqa Robloxda gaplashadigan. Shu bo'lsa kommentariyaga bor deb yozib qoldiringlar. Yok evet. Voy balla, сука, jalab. Keyitlilik balkona göre ekan. Keyitlilik. Ha, havo bor, havo bor. Hayır adam. Man kimdir yuqori olib chiqayotir. Ukam menda uchagon bor. Juda yuqori olib chiqib qo'yaman. Bas be. Yo'q, ham bu elimda emas, ha. U ko'rib ketdi. Bu nima? Yerden attım. Keyin do'stlar, mana bu yerda biz o'ynayotgan mana bu meni Robloxnikim, birinchi turibman. Shunga друзья tashlasanglar ham olaman, ya Roblox niklarini yozib qolinglar, bu Umidbeknikini. Çöp oynayacağım. Maçı biz Umidbek bilan har doim video olamiz. Shu videoga qatnashib, shunda Umidbekka друзья tashlasanglar, hamma друзья ni qabul etib turibdi, yana o'zi ham aytadi. Yok. Nima? Ya. Derdi yukarıda Jiq, giq, ha, Atlab giq. tutma, atlab tutma. Meni birisi sharda olib chiqyapti. Sharda ukam menga kerak emas. Şarjı Maqsadimiz endi do'stlar, maqsad o'zgardi, yuqoriga chiqish emas. Просто mazza qilib kulgili video olish. Umidbekni zo'rlab tashlaymiz. Ben adını kartı var. Birisi men yuqoriga olib chiqyapti, yuqoriga chiqib men ko'ringda. Bir bola sharda. Bilmem mi? Ichkaridan kirsak. Kimdir yuqoriga ko'tarildi. Ukam meni zo'rlashdi obunachilar. At verdim. Sizlar подписка ga bossangizlar, bu hech qachon meni zorlolmaydi. Keyin do'stlar, biz 100 obunachi bo'lgandan keyin chiqdi. 100 obunachi bo'lgandan keyin men donat yo'q, 2000 bo'lgandan keyin men obunachilarimga donat tarqataman. U donat 100 donatdan boshlab bo'ladi. 100 donatdan 1000 donatgacha tarqataman. Agar sizlarga ham u kerak bo'lsa, like, obuna, kommentariya yozib qoldiringlar do'stlar. Meni olib ketishdi. Bitta chiroyli qiz olib chiqib ketdimi? Ha, ok. Ben ama ok mu? Bitta Kalbim ok ben. yo'q, bitta chiroyli oq qizaloq meni olib ketdi. Yukarıda. Ha, ina, ina, menda yashil joy bor-ku, shu yerdami? Dum oxirgi yashil emas. Shu birinchi yashil. Endi pushtaga chiqyapman. Otib shu yerdan. Ukam otib yubor. Uka, meni zo'rlama, otib yubor. Yukarıda pişmiş çok şey. Yo'q, yashil birinchi. Ha, birinchi. Boshindami? Boshindami? Umidbek, mana do'stlar, Umidbek. Hozir men sizlarga Donatki kiyinib olgan. Lekin bu uydan kiyadigan joy bor ekan, men ko'rgandim. Urib yubor shuni. Uradiganim yo'q. Ana bitta uradigan olib kel. Shu urib yubor. Imma zo'rladi. Tamam. Bo'ldi, tushdim, tushdim. Kel, kel, kel. Tamam. Kel o'rtaga, o'rtaga. Ha, bo'ldi, bo'ldi. To'xta, to'xta. To'xta. Men ko'tarib oldi yangi qizaloq. Ukam, meni shudan tashlab yubor. Qancha, qancha? Man, man. To'xta. Man urma. Voy, Umidbek. Mana Umidbek. Tashlab yuboraman. Hozir o'lib ketsam, telefon kuyay, kuyay. Dahshat. Uchadigan kuyadi. Uchadi, uchadigan kuyadi. Gul uchadi. Sharcha. Voy, voy. Voy, Umidbek, qizil bo'lmoqchi do'stlar. Yuqori yopchib qo'ying. Yaxshi kun. Bitta obunachilar like, obuna bosadi, yuqori yopchib qo'ysak. Do'stlar, aytinglar, like, obuna bosasizlarmi, olib chiqib qo'ying. Bu Ataylab ben. ne, like, obuna bosadilar obunachilar. To'g'rimi, obunachilar? 100 ta. Abone bosmadan. Obuna bosadilar like bilan. Kommentariyada Umidbek zo'r deb yozib qoldinglar. Umidbek mehribon. To'xta. Qochdik. Hey! Ay, gizlenib olamiz. Mana bu yerda секрет li yo'l bor ekan. Berajani. Yo'qolatganini Snapchatdan joy. Chiqdim unda. Do'stlar, yaxshi o'ylaymiz. Umidbekni Umidbek o'zi bilmaydi. Umidbek, kattasiz? Men nasıl aytmayman? No, Aladonni bir yo'qolimda emas. Umidbek. Ko'l, ko'l, ko'l. To'xtang, Umidbek, siz bilan gaplashib olmoqchiman. Meni olmang, tushiring meni shu yerga. Yo'q, otmang, otmang, tushiring. Yo'q, men joyimga qo'yib qo'ying-da, siz bilan gaplashib olmoqchiman. Qarang, obunachilar like, obuna bossa. Men sizni shu yerda tashlab yuboraman. Degan yo'q. Tushmaydi. Tak! Kattalar, do'stlar. Nima ketaman? Voy, сука. Shuncha degani yo'qotish kerakda bola. Judayam крыса ekan. Сука. Nima jo'raganing? Yo'q, men xafa bo'ldim. Aniqmi? Aniq. Mana. Uy. Keyin, keyin, keyin. Yo'q. Umidbek, Umidbek. Iltimos, iltimos. Umidbek. Umidbek, yo'q. Umidbek. Umidbek. Do'stlar, nima qildi Umidbek? Chiqqanimi? Umidbek, unaqa qilmangda. Kim bu yaramas qizaloq? Yaramas qizaloq, sen kimsan? Iflas, meni qo'yivor. Do'stlar. Bu videoda meni zo'rlashdi. Hammasi meni otib yubormoqchi, o'ldirmoqchi hammasi meni valla. Yo'q. Nimaga o'ldiradi-da? Tinchgina qo'yib yuborsa bo'ladi-ku. Ina. To'rtinchi Roblox ekan. Ucharman. Qancha ekan? Ina, mana do'stlar bilan ham demakki kino oldik. Endi ishlatmadik, bu faqat shuning uchun. Ay do'stlar, nima qilyapti bular? Men tushib ketdim, bilasizmi? Ha, xo'p, pastga keyin videoni yakunlaymiz. Komment yozishni esdan chiqarmanglar do'stlar, iltimos. Komment eng muhimi, like, obuna. Bitman yuqori olib chiqdi. Ya yuqorida ham chiqib bo'ldi. Yo'q, kino olib chiqardimmi? Hozir men sizni o'zim olib chiqib qo'yaman-da, videoni shu yerda yakunlaymiz. Qani? Kattas? Kattas? Uchadan borku. Agar balatni. Asansördan o'tibmiz shu parkurdan. Hozir Bir chiqdimi? Bilibmi? Uch. kattasi. Inak. Keldingizmi? Yo'q. Kino. Kattasi, kattasi, kattasi. Aslan kelib boradi. Kattaligingizni ayting. Nada uchadan? Qani shu uchoqdan yonida yo'qsiz-ku. Ne ne Shu-ku. Ne ne parkur bak aslan sağlık. Ne gördün mü? Ha, ko'rdim. Bu. Oy. Bo'lma. Bo'ldi. Gitti gitti. O'zim borayotirman. O'zim olib o'taman sizni. Do'stlar. Qanis, qanis. Ne gördün mü? Qanis. Ne bazen? Ne? Katta siz. Checkpoint'ta. Javohir. Javohir keldi qahramoningiz. Hozir videoni yuqorida yakunlaymiz. Zaten affetmemezsin ben. Yo'q. Ben sen. Vuramaz. İnşallah. Yürü tamam. Yürü tamam. Uy. Tushmang, tushmang, tushmang. Keyin videoni yakunlaylik shu yerda. Geldi. Va do'stlar, video yoqqan bo'lsa kommentariya, like, obuna bosinglar. Video shu joyida tugadi. Погнали!